Rapunzel. Ko'p yillar ilgari qadim-qadim zamonlarda dunyoda yosh er-xotin yashagan edi. Ularning kichkina uyi bor edi. Bola haqida juda orzu qilishsa ham, bolalari yo'q edi. Uy ichida derazacha bor edi. Undan ajoyib bog' ko'rinib turar edi. Bog'ning ichi gullar va ut ulanga to'la edi. Lekin bog' katta devor bilan o'ralgan edi. Va hech kim uning ichiga kira olmas edi. Chunki u bir jodugarniki edi. U katta qudratga ega edi va hamma undan qo'rqar edi. Bir kuni xotin deraza oldiga turib, bog'ga qaraganda unda Rapunzel o'sayotgan ariqni ko'rib qoldi. U ko'rinishidan shunchalik mazzali va yashil ediki, u uni juda ham tatib ko'rmoqchi bo'ldi. Eriga aytdi. Men juda ham shu Rapunzelni tatib ko'rmoqchiman. Jodugarning bog'idagimi? Nimadir qilgin. Men shunchalar Rapunzelni yeb ko'rmoqchiman. Undan boshqasini yeb o'tirmayman ham. Hayajonlangan er Rapunzelni qanday qo'lga kiritishni chamalab ko'rdi. Xotinning istagi kun sari oshib borar edi. Lekin bu amalga oshirilmasligini bilib, xotini ozib ketdi va baxtsiz ko'rinar edi. U er olib kelgan har qanday tansiq taomlardan bosh tortar edi. U faqat Rapunzelni istar edi. Uning hayotidan qo'rqib ketgan er bir kuni tunda Rapunzelni o'g'irlamoqchi bo'ldi. Xavotir olma, xotinjon. Men senga Rapunzelni olib kelaman. Lekin bu juda xavfli-ku. Men o'lib qolishingga yo'l qo'ymayman. Nima bo'lmasin, men senga Rapunzelni olib kelaman, xotinjon. Mana irodasini bir joyga jamalab, u kechasi devordan oshib, jodugarning bog'iga kirib keldi. Shoshib, pishib, yashil Rapunzelni uzib oldi va uni xotiniga olib keldi. Xotini esa o'sha zahotiyoq undan salat tayyorlab, ochafatda kiyib qo'ydi. Shu salat unga shunchalik yoqib tushdiki, unda ertasi kunda oldingiga qaraganda 3 marta ko'proq ishtiyoqi paydo bo'ldi. Mana eri yana borib, kechqurun toshli devordan oshib tushdi. Oldida jodugarni ko'rib qolganida u juda qo'rqib qoldi. Qanday jur'at etding? Mening bog'imga kirib, o'g'riga o'xshab, meni yashil Rapunzelimni o'g'irlading. Sen hali bundan afsuslanasan. Siz meni kechira qoling. Mening homilador ayolim derazadan Rapunzelni ko'rib qoldi. U shunchalik uni tatib ko'rmoqchi ediki, o'siz o'lib qoladi. Mendan so'rashni o'ylab ko'rmadingmi? Siz menga hech narsani bermaysiz deb qo'rqdim. Agar bu haqiqat bo'lsa, senga uni istaganingcha uzib olishga ruxsat beraman. Faqat bittagina shartim bor. Sen menga xotining tug'ib beradigan bolani berishing kerak. Qo'rqganidan er hamma narsaga rozi bo'ldi. Tug'ish vaqti keldi va dunyoga qizaloq keldi. Ota-onasi juda xursand edi. Ammo tez orada jodugar keldi. Bolaning ismini Rapunzel deb qo'ydi va ota-onasining qayg'usiga uni o'zi bilan olib ketdi. Jodugar uni o'rmonda joylashgan minoraga qamab qo'ydi. O'sha minoraning na eshigi, na zinapoyasi bor edi. Faqat eng tepasida kichkinagina darcha bor edi. Rapunzel jodugar uning haqiqiy onasi ekanligiga ishonib o'sdi. Katta bo'lgani sari uning oltindek sochlari shunchalik uzunlashib borar edi. Jodugar tushunib yetdi. Rapunzelning sochlari oddiy emas, balki sehrlidir va shu sababli ularni hech ham kesmas edi.
jodugar minoraga ko'tarilmoqchi bo'lganida u pastda turib baqirar edi. Rapunzel! Rapunzel! Uyg'ongin! Va kokiligingni pastga tushir! Rapunzelning ajoyib guzar sochlari oltin ipdek yupqa edi. Uni chaqirayotgan jodugarning ovozini eshitib, kokilini pastga tushirar edi. Va o'shadan jodugar oltin kokilarini ushlab minoraga chiqar edi. Rapunzel katta bo'lib qoldi va minorani tark etib, atrofdagi olamni ko'rmoqchi bo'ldi. Jodugar esa go'yoki qizni pastda nafaqat shafratsizlik va nafrat, balki odamlar qo'lidan o'lim ham kutmoqda deb aldab yurar edi. Men seni o'ylab yashirib qo'ygan edim. Rapunzel 16 yoshga to'lganida u tug'ilgan kunini shahardan nishonlamoqchi bo'ldi. Ona, nima deysan? Bir o'rsin bor. Qanday ekan? Men 16 yoshga to'ldim. Tug'ilgan kunimni shahardan nishonlash uchun men yetarlicha kattaman. Shunaqami? Yo'q. Lekin kitoblarda shahar haqida shuncha yaxshi narsalar yozilgan. Odamlar, shirinliklar, chiroqlar va boshqalar haqida. Yo'q, men senga aytgan edim-ku, tashqi dunyo juda yovuzli. Bu yerda esa senga hech kim tegmaydi. Ammo ona jon, meni shuncha narsalar kutmoqda. Sinalmagan, qiziqarli. Aytdim-ku, yo'q Rapunzel. Men o'zimni xafa qilib qo'ymayman, men katta bo'ldim. O'zingga bir qara, befaqim, har kim sening soddaligingdan foydalana oladi. Bu noto'g'ri. Sen bu minorani hech qachon tark etmaysan. Men buni seni yaxshi ko'rganimdan qilyapman. Men bir lahza bo'lsa-da shaharni ko'rmoqchi edim xolos. Kimdir meni o'sha yerga olib borganda edi. Bir necha yil o'tdi. Kunlardan bir kun qirolning o'g'li o'tayotgan edi. To'satdan u ashula aytayotgan ovozni eshitib qoldi va u shunchalik yoqimli ediki, u to'xtadi va bu ovoz qayerdan kelayotganini bilmoqchi edi. Bu ashulani yolg'iz o'tirgan Rapunzel o'zining ajoyib ovozi bilan aytayotgan edi. Shahzoda tepaga chiqmoqchi bo'lib, minoraga kirish yo'lini izlashni boshladi. Lekin uni topish mumkin emas edi. U uyga qaytib ketdi. Biroq ashula uning qalbidan shunday joy olgan ediki, u har kuni o'rmonga borib, uni eshitar edi. Bir kuni u daraxt orqasida turganida jodugar kelib qolganligini va baqirganligini ko'rib qoldi. Rapunzel! Rapunzel! Uyg'on! Va kokillaringni pastga tushir. Onang keldi. Shu zahoti yo'q Rapunzel kokillarini pastga tushirdi va jodugar ularni ushlab tepaga chiqdi. Oo! Mana qanday ekan. Tepaga chiqadigan zina. Baxtimni sinab ko'rishim kerak. Ertasi kuni qorong'i tushayotganida shahzoda minorani oldiga borib baqirdi. Rapunzel, Rapunzel, kokillaringni pastga tushir, onang keldi. Shu onda sochlar pastga tushdi. Shahzoda tepaga ko'tarildi. Rapunzel oldin hech qachon uchratmagan odam uning oldiga kelganidan dastlab qattiq qo'rqib ketdi. Men shahzodaman. Sen bu yerga qanday tushib qolding? Shahzoda ashrasiga mahliyo bo'lib qolganligini va o'ziga joy topa olmaganligini va uni albatta qurmoqchi bo'lganligini gapirib berdi. Shunda Rapunzel bo'lishga qo'rqmadi. Shahzoda uning go'zalligiga maftun bo'lib qoldi va undan so'radi. Rapunzel, menga turmushga chiq. Qo'lingni so'rayman. Rapunzel o'ylab qoldi. U meni onamdan ko'proq yaxshi ko'radi. U meni shaharga olib boradi va butun dunyoni ko'rsatadi. U rozi bo'lib javob qaytardi va unga qo'lini berdi. Lekin qanday qilib bu yerdan chiqaman? Men kokilimni tushirishim mumkin, lekin o'zim tusha olmayman. Qo'rqma. Men ertaga qaytib kelaman.
va seni bu minoradan xalos etaman. Shahzoda pastga tushayotganida uni jodugar ko'rib qoldi va bir gap borligini tushunib qoldi. Rapunzel, Rapunzel, kokilaringni pastga tushir. Onang keldi. Sen qanday qilib bu haqda o'ylashga ham jur'at qilding? Men seni boqsam, ardoqlasam, sen esa menga xiyonat qilyapsanmi? Sen hali bunga javob berasan. U jahli chiqib Rapunzelni ajoyib sochlariga yopishdi. Qaychini oldi va chip-chip ularni kesib tashladi. Jodugar shunchalik shafqatsiz edi. Rapunzelni sahroga azoblangani va qiynalgani yubordi. Ertasiga jodugar shohzodani poylab o'tirdi. U kelib baqirdi. Rapunzel. O, Rapunzel. Kokillaringni pastga tushir. Yovuz jodugar Rapunzeldan kesib olgan oltin kokillarini pastga tushirdi. Shahzoda tepaga chiqib oldi, lekin u yerda sevimli Rapunzelni topa olmasdan jodugarni ko'rib qoldi. Ha, shunaqami hali? Sen o'zingni sevimli yoringni olib ketmoqchimisan? Lekin go'zal qizcha inida boshqa yo'q. Senini umrbod yo'qotib qo'yding. Senini boshqa ko'rmaysan. Jodugar uni tepadan pastga itarib yubordi. Shahzoda yerga yiqildi va buttaning o'tkir tikanlari uning ko'zlariga kirib ketdi. U o'rmonda ko'zi ko'r bo'lib, adashib yurib, faqat ildiz va mevalar bilan ovqatlanar edi. U shu ahvolda qayg'u va hasratda bir necha yil sarson sargardor bo'lib, sahroning chetiga yetib keldi. U yerda esa unga tanish o'xshagan ajoyib ovozni eshitib qoldi. Rapunzel, bu senmisan? Rapunzel uni tanib qoldi va dodlab yubordi. Sen soyu. Uning ikkita ko'z yoshi uning ko'zlariga oqib tushishi bilan shahzodaning ko'zlari yana ochildi va oldingida ko'rish boshladi. U uni o'zining qirolligiga olib keldi. Qirol va qirolich yo'qolib qolgan o'g'li topilganidan baxtiyor edilar. Keyinroq mehribon kishilar Rapunzel qachondir jodugar tomonidan o'g'irlab ketilganligini gapirib berishdi. Shu orqali u uning haqiqiy ota-onasi qayerda yashashini bilib oldi. Ular uchrashdi. Ota-onasi Rapunzelga jodugar o'lib ketganligini aytishdi. Ular qizlari ajoyib xonimga aylanganligidan xursand edilar. Shahzoda va Rapunzel turmush qurmoqchi edilar. Qirol shu fursatdan foydalanib katta ziyofat uyushtirdi. Butun qirollik quvonch va nur bilan chaqnar edi. Ko'p musiqa va raqslar bo'ldi. Ular uzoq va baxtli umr ko'rdilar.